Kechagina qo'g'irchoq o'ynab yurgan eding burunchang oqib. Bugun mana qo'lda dasturxon sovchi keldi darvozam qoqib. Yolg'iz qoldim tepangi uyda. Kuydi o'ylar dilimni tashlab, nahot bir kun yig'latib elni ketar bo'lsing dadangni tashlab. Derlar, qiz bu paloqmon toshi. Azal shundan bo'lgan bo'lsa ham, hali seni uzatmay turib, men dadangni qurshab oldi ham. Bilmay qoldim, qachon cho'zding bo'y. Yuzimdan yuz olgan gul yuzim, qanday chiday senga baxt tilab, peshonangdan o'par choq qizim. Aytganingni olib bermasam, yig'lar eding labingni tishlab. Ishdan qaytsam yugurib chiqib, shodlanarding qo'limdan tishlab. Shu qalamga oshna bo'ldim-u, suyishni ham do'ndirib qo'ydim. Ona o'g'il qizlar suhbatin mensizlikka ko'ndirib qo'ydim. O'zimdayim o'jar qaysarsan. Har bir so'zing otilgan o'qday, ketsang bo'lib qolaman g'arib, yuragimni tengarim yo'qday. Xayolimda ming bitta xayol, butun borliq bo'lib qoldi jim. Qizim ketsang kelasi ko'klam, holimizga rayhon ekar kim? Bilmaysan mening mehrim senga bo'lak o'zgacha. Onang aytdi, kelgan sovchilar to'y qilarmish nasib kuzgacha. Javobimni kutmoqda ular. Mening esa zabonim qotgan. Singling bunga nima dedi ekan? Kecha sen bilan yotgan. Bolalikning xuddi tasmadek o'tdi o'ydan bir-birini quvib, ko'z yoshimni yashadim arang. Muzdek suvda yuzimni yuvib. Qiz uzatmoq hayotning ismi. Tanim titrar tan olgan sayin, demak bir kun tashlab dadangni kelin bo'lib ketishing tayin. Sen dadangdan ranjima qizim, meniki bir injiqlik gapda, dedim xotin sovchilarga ayt, xabar olsin kelgusi hafta. Kuni kecha qo'g'irchoq o'ynab yurar eding burunchang oqib. Mana yana bir hafta o'tmay sovchi keldi darvozam qoqib.